yeter Vahab'dan canı. Toyxanaga yaxshi bir kavil qarsay. Tavlarda cüra verse biran yolmanan. Çevirnin zavkı keledi ya kelleleri kelmenan. Şirakasız mınan menin zavkım keledi. Söylegende girdimizde cıyılgan koran katta yelmenan. Yeke ağız aytayıkta Vahab'ın ziyayı. Atınız nima? İsminiz nima? Davlatbek. Mana Davlatbek kelyapti. Bende bugün boşaydı, söylese baxshilar jo'shaydi. Qarang Vahobiddin Ziyojon kelayotgan Davlatbekning kelishi, yurishi Alpamishga o'xshaydi. Osmonda to'lgan oyiga, obod bo'lgan joyiga hammamiz kelib xizmat qilaylik nasib bo'lsa, Davlatbekning to'yiga. Rahmat aka. Rahmat. Bu Davlatbek kelib shu baxshini bilib, Alpamishlig'i shunday bilinib turibdiki, to'rsin bo'ston bo'lsa ham shu baxshiga bersam, to'yimga oysam deb kelgan ekan. Ziyovuddin xon ishim bu. Yurakda bo'lmasin da oxinalar. Bir-birining qadriga Vahobiddin Ziyojon yesin da ota bola. Ota ulga otaga mehmondir. Ay kıymasın dünyada güldayan tenar. Aziz başta olmasın da hiç günah. Bir-birinin kadriga yesin kız yine. Yine kızga kız yine mehmondir. Bu dünyanın işleri. Bahar ketip kızdan kaytar kuşları. Bahram Xon Yesham baba biline navbat tutmaz yegana qariminan yoshlari. Qari josh qariga mehmondir. Babam toylarida çalmayma. Alişir akamızday hafız var. Vahobiddin Ziyo ağamızday bulbul var. Şunday joyga To'lqin akamiz kelmayma. Şu davraga To'lqin akamiz kelmayma. Yesham babamız to'yida gurun qilamiz akalar. Bu gurunlarim, bu julishlarim bu dunyoga mehmondir. Rahmat. İsminiz kim? Mubila. Mubila kızımız geldi. Nasip bo'lsa, Mubila kızımız ham kelajakda oliy ma'lumotli bo'lib, yelimizning oybarchinlaridan bo'lib, martabali joylarda ishlab, og'jizli abriyli bo'lib yursin. Vaqti kelsa tog'ning qori yeriydi. Yaxshi gaplar bilin elga paraydi. Necha qarimaydi, necha qaraydi.
Vahabıdan ağayay, dombırana çalayatken bu kollar bir gün kara yeda çileydi. Dombıralar şu kollarga mihmandır. Vay vay vay. Söyleyiverse gaplar keler batma bat, görünedi baland tavlar katma kat. Kayıdan bızılıptı, kavurup koyuptu babalar bu tamak. Shunday ham bo'lib turadi. Yek havada aytib berdik Vahabıdın cana. Bu dünyada şu gülükler, şu gülüşler ganimedi. Yeşen babacan sizge yapmak rahmeti. Devre devren sürayek, yeler alap cürayek. Bir bazı aytık babalar, endi sizlerden ruhsat sorayek, Kaşkadaryanın yoluga kirayek. Adır tavda taş endi, akıl bilan xush endi, mast yigitlar davralarga bosh endi. Aytib berdik Samarqand bulung'urda yeshan babalar. Ziyovuddin xon aytib berdik bir fasl, yana to'ylarga ruxsat beringizlar. Xo'sh, endi Rahmat, sog' bo'lingizlar.